avtomobil haydovchilari uchun shu o'rinda biroz yangilik demak avtomashinalarning orqa oynalarini tonirovka qilish narxi shu kungacha 2 million ikki ming so'm edi tanqidlar muhokamalar bizning avtomobillarimizning sifat haqida ancha ko'p gapirildi va narx tushibdi 1 million bir ming bo'libdi orqa yon oynalarini tonirovka qilish yuridik shaxslar uchun esa bu miqdor 2 million ikki ming so'mligicha qolgan ham orqa ham yon oynalarni tonirovka qilish ana shu narxda qoldirildi o'n bir million bir yuz o'n besh ming so'm ruxsatnomaning amal qilish muddati esa bir yil toshkent viloyati yuik kasalliklar shifoxonasi bosh shifokori guljahon yo'ldosheva ozodlikka chiqqani va uy qamog'iga olingani haqida avvalgi dasturlarimizda gapirgandik va uy qamog'iga olingan kundan boshlab shifoxonaning bosh infeksionisti shehnazar ro'zmetov qamoqqa olingan deya xabar tarqatgan nashrlardan biri shehnazar ro'zmetovga jinoyat kodeksining bir yuz o'n oltinchi moddasi uchinchi qismi ikki yuz yigirma sakkizinchi moddasi bilan ayblov e'lon qilingan va oltinchi oktyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha chirchiq shahar sudi ajrimi bilan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan bu qanchalik to'g'ri edi degan savolga hamon mutaxassislar tomonidan javob qaytarilgani yo'q ayol kishiku olti farzandi borku qamoqqa olmasa ham ku degan savollardan so'ng ayol kishi uy qamog'ida o'tiribdi uning o'rniga endi erkak kishini qamoqqa olishdi bu qanchalik uh, insonparvarlik tamoyiliga mos keladi mutaxassislar baho beradi